65 kilo atrafında keladigan qo'chqorlarimiz. Bular narxi necha pul aka? O'ptimi aka? 10 15 ta bo'ladigan bo'lsa, trivesni ham taroziga gaplashilaveradimi aka? Gaplashilaveradi. Necha pul aka? Aka, o'ptimi? 45 ming 50 ming to'g'ri. 45 ming 50 ming. Katta qo'yib 45 ming. Aha. Sovuq qo'zilarda 50 ming to'g'ri. Ha, kichinalarda 50 ming so'mdan tortib beryapti ekanlar, kattalarini 45 ming so'mdan. Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, qadrli obunachilar. Siz yana Jaloliddin o'z kanalini kuzatib boryapsiz. Do'stlar, bugungi videomizda sizlarga Farg'ona viloyati kombinat qo'y bozoridan bozorlarimiz narxlarini qo'ldan kelgancha yorib berishga harakat qilamiz. Do'stlar, kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ng'iroqchani yoqib qo'ysiz. Bundan keyingi videolarimiz sizlarga birinchilardan bo'lib e'tibor turadi. Xo'p, bugun haftamiz kuniga shanba. Sanasini aytib o'tadigan bo'lsak, 5-fevral ertaga katta bozor kombinatda o'sha abitgacha bo'ladi, bugun kechgacha bo'ladi. Ertaga o'sha mol bozor bilan qo'y bozor bo'ladi. Bo'lmasangizlar, sizlarni ko'p kuttirmagan holatda biz o'z videolarimizni boshlaymiz. Sizlar birinchi bo'lib sizlarga shu qo'zilarimizdan videolarimizni boshlab olsak, boqib ko'paytiraman degan kelanim uchun hozirda ko'zlarimizdan ko'rsatyapti. Bular necha oyli aka? Necha oydan necha oygacha bor bular? Bular 2 oydan 3 oygacha. 2 oydan 3 oylik oralig'ida bo'lgan ko'zlarimiz. Bular qo'chqor sug'urug'i aralashmi yo'q? Qo'chqor sug'urug'i aralash. Qo'chqorlarga-yu sug'urug'iga necha pul aytamiz aka narxini? Qo'chqorlarni o'ziga olaman desa-yu, kattalari qo'chqor, kattalari yurtda ichida. Dadillari. Ha, dadillari. Dadillarini 1600 dan bular yangi qo'zlar. 1600 dan. Aha. 1600 dan. Endi sug'urug'ini o'zidan desancha aka? Kichikroq urg'ochilari bo'lsa, 1 million 200, 1 million holiga qarab. Holatiga qarab 1 million 200, 1 million kam bor aytgan narxlarimiz. Hozirda aytilayotgan narxlarda kamlari bor ekan. Bular o'zimiz mesli qo'zi qo'chqorchalari, qo'chqor sug'urug'lar. Qo'zi qo'chqorchalar. Olib ko'paytiraman siz endi baqa. 1 million 400 ming beribdi. Bulardan dadiroq shakli bular aka. 600 ming kattaroq bular. Bular juda kattaroq ekan bularga. Nomerini olib qoldim. Qilasizmi? Ha, bo'ldi. Bular necha oylik ekan aka bularimiz? Bular shu 5 oylik, 6 oyga borib qolgan bular. 1 yashardan. 1 yasharga borib qolibdi bular. 1 yashar. Buning narxi necha pul aka? O'ptim bitta joyga ketadigan bo'lsa. Bularni mana tomonda bo'lsa. 1 million 600 dan beraman. 1 million 600 dan qilib beriladi. Chekilishadigan xonalari bormi? Chekilishadan o'tib beramiz. Bo'ldi. 1 million 700 ga berdik. Uni sotdingizmi? 1 million 700 ming so'mga mana shunisini sotdilar o'zini. Men sanab keldim, sanab olay mendan. Ularni 1 million 600 dan bo'lsa beraveramiz deydi. Hozir bag'iga o'taylik endi. Men bag'dalarchi dadirroq shakli. Modellar dadilroq ekan shekilli. Modellarda. Ular narxi necha puldan o'zi? Ular 18 dan. Ular 18 dan kam bor. Bittasini 17 ga berishdi mana shu qo'ylarimiz. Shu 1 yasharga borib qolgan qo'ylarimiz ekan. Anakilar bu o'sha 1 million 600 deganlari o'shlar sheriklar. Aka, qiziqarli nomlaringiz necha edi? 99. 99 dek. 828 828 1160 1160 ekan akalar. Makkani ham yuvarkan ha? Deydi, hamma yo'q. Olib yemlanaverarkan. Qo'zlarga, ular kattalariga qiziqqan kelamiz. Kelar mana endi ulardan ham sal dadiroqlardan ko'rsatsa, ulardan ham sal etlari yaxshiroq ekan. Hozirda ko'rsatganlarimiz. Bular necha oy 2 yasharga o'tmagan ha bular? Endi o'tadi. 2 yasharga endi o'tadigan uchqonlarimiz ekan. Mashinamiz ham nimalari ham yaxshi ekan, chiroyli. Narxi necha pullar bularda aka? 3ta qolibdi o'zi. 2 million 400 dan kam bor. Trivesi borib qolar 50 kiloga. 50 kilodan o'tadi. Ha, 50 kilodan ham o'tadimi? 50 kilodan ortadi deyaptilar. 2 million 400 dan aytyaptilar. Narxi kami bor ekan. Sheriklar qanchadan ketdi o'rtacha aka narxi? 23 atrofida. Aha, kichikroq shaklida. Eng pasi 21. Yangi mana shu uchovi oxir ekan aka, bo'shatishga necha puldan beramiz aka uchovini? 22,5. 22,5 dan bo'lsa berilaveradi. Shu kelishtiradigan xonasi bormi aka, aloqaga chiqilsa? Kelishaman. Bo'ldi, xudo xohlasa. Telefon nomeringiz necha edi aka? 91 li 283 5048 ekan akalar. Ha, qo'ylarimiz. Azlar mana endi ulardan ham dadiroqlarni ko'rsatib o'tsak,
Surxondaryoning qo'chqorlari, ularimiz o'sha etlari yaxshi. 50 kiloda o'tadi. 70 kilo, 80 kilolik qo'y bular. Trivesi. Trivesi 60 kilo, 65 kilo, 70 kilo. Aha, hozirda trivesi 60 kilo, 65 kilo keladigan qo'chqorlarimiz. Yosh 2 yoshga o'tganmi aka? O'tgani ham bor, o'tmagani ham. Qolgani ham o'tish arafasida. O'tgani ham, o'tmagani ham bor ekan 2 yoshga. Qo'chqorlarimiz yaxshi 60 65 kilo atrofida keladigan qo'chqorlarimiz. Bular narxi necha pul aka? O'ptimiga 10 15 ta olaman degan kelamizga. Hammasi bo'lsa 28 inda dastavkasi chiqdi. 2800 dan dastavkasi qilib beriladi qayerga bo'lsa. Bo'ldi O'zbekiston bo'ylab 2800 dan bo'lsa yetkazib berish kerak. Undan ham kelishtiradigan xonasi bormi ozmi aka? Bo'ldi undan ham kelishtiradigan xonalari bor ekan. Mana qo'ylarimiz qaranglar, o'zi ham yaxshi ekan qo'chqorlarimiz. Bularda shu bir 5 oy boqilsa aka. Ha, 5 oy, 3 oy, 4 oy boqsa bu lamazni eti butun semiz. Aha, 3 oy, 4 oy boqsa bo'ldi deydi. 12 tasi quloq butun buni, 12 tasi quloq butun. 12 tasi o'zi nechta betda aka? 18 ta aka. 18 ta 12 tasini qulog'i butun deyaptilar akamiz. Bulardan agar nima qilinsa, olib kelaveradi, ko'proq yemlagan so'rasa. Shunday. Nomerimiz nechida aka? 93 lik. 933 78 78 09 09 qo'zilardan ham bormi aka? Qo'zidan so'ragan ekanlarmi shu? Ha, shunday bor. Yosh qo'zilardan, ha? Bo'ldi, xohlasa telefon qilib o'rarkan. 3 million dollar. Azar bu yerda ham yana qo'chqorlarimiz, bularimiz ham rosa boqadiganlari. Bular o'sha 18 10 oylik bo'lsa kerak, ha? 8 oy 10 oylik atrofidagi qo'chqorlarimiz. Trivez tortib ko'rdingizmi aka bular taroziga? Yo, trivez tortmadim. Trivez tortilgani yo'q. Agarda shuni taklif bo'ladigan bo'lsa, trivezni ham taroziga gaplashilaveradimi aka? Gaplashilaveradi. Nechi puldan aka? Aga, o'ptimi? 45 ming 50 ming atrofida. 45 ming 50 ming. Katta qo'yga 45 ming. Aha. Sog' qo'zilarda 50 ming tortadi. Ha, kichinalarda 50 ming so'mdan tortib beryapti ekanlar, kattalarini 45 ming so'mdan tortib beryapti ekan. Uni ham kelishtiradigan onalari bor, ha? Uni ham kelishtiradigan xonalar bor. Endi o'ziga donaga necha puldan aytamiz aka? Mana shu turishchi. Donaga 3 milliondan kami bor. 3 milliondan kami bor. Yo'lida qilib ko'rsatamiz. Hammasini sotdim ichidan 24 ga qo'yib sotdim. 2400 ga. Aha, 2400 ga bitta sotdilar shularni sheriklari. Endi hozirda narx aytilyapti. Hamma o'sha aloqaga chiqilganda so'rab, kelishib olinaveradi. Bu Surxondaryoda qo'ylar, aka bular. Surxondaryoni qo'chqorlari. Nomerimiz nechida aka qiziqqanlarga? 99 lik 709 709 3155 3155 ekan. Bular ko'pchilik aka qiziqadi, bular o'zi nima yemda turgan o'zi shu hol kelguncha. Makka. Aha. Makka shurut kam ko'rma, shulqa o'shanda narsa yeydi. Ha, ko'proq o'sha Makka. Abitkiligiga faqat beda beradi. Ha, abitam qilin. Abit 3 mahal boqilar ekanda. 3 mahal boqilar degan abitga beda, o'sha ertama, kechqurun makka, shuna narsalar berilar ekan. Arpa, bug'doy ham yeydi. Aha, arpa, bug'doy ham berilar ekan ular. Hozir mana yana sizlarga qo'chqorlarimizdan ko'rsatib o'tsak, bularimiz ham o'sha Surxondaryo qo'chqorlari. Sirdaryodakimi? Sirdaryoda qo'chqorlar ekan, narxini 3200 dan aytayaptilar. Kelishtiradigan xonalari bor, ha? Kelishtiradigan. Hozirda ichidan sotganingiz bo'ldimi bulardan? Necha puldan berasiz o'rtacha narxlari? O'rtacha narx 28.5. 28.5 dan bular ham bo'lsa berilaveradi. Kelishtiradigan xonasi bormi 28 dan bularni ham o'ptimiga? O'ptimiga 28 dan bermayapti. 28.5 bo'lsa. Aha, ha, o'zimiz shu yerda bozorda 2800 dan o'ptimiga savdosi bo'layapti ekan, berganlari yo'q ekan. Agar 50 mingdan qo'shiladigan bo'lsa o'sha sotiladigan Sirdaryoni qo'chqorlar. Bular taroziga tortib ko'rdingizmi? Trivesini topilgani yo'q. 60 kilodan ortiq bo'ladi. 60 kilodan ortiq ekan qo'chqorimiz ekan. 2800 dan savdosi bo'lyapti. Bo'lay ekan savdosi. O'ptimiga bo'lsa o'sha narxdan berasiz endi 2800 dan. Qizqalar telefon nomer qoldiramizmi? Qoldiramizmi? Bo'ldi. Azizlar, sizlarga qo'ldan kelgancha kombinat qo'y bozor narxlarini ko'rsatib o'tishga harakat qildim. Videomizda xato kamchiliklarimiz bo'lgan bo'lsa uzr so'raymiz. Kanalimizda mehmon do'stlarimiz obuna bo'lib qo'ysanglar, undan keyingi chiroyli foydali videolarimiz sizlarga birinchilardan bo'lib yetib borib turadi.
Mana shu kombinat qo'y bozorimiz bugun shanba 5-fevral kuni tayyorlandi. Ertaga xudo xolasa sizlarga yakshanba katta bozor narxlarini olib berishga harakat qilamiz.